canım dedilem. Hmm. İşan mı siz sorayım? Bopta, derp durin çi? Koy var. Tört koline. Menge bir durin. Tört koline. Sen de iki de yolin var. Yo, bolayını aldırasan. Yo, tuğup, otasiga berasan. Aki, uniz uzu bola ku, hali. Uni o'ziga bitta yenaga kerak. Yashashinga ham yordam beraman. Faqat men aytganimni qilasan. Chizgan chizig'imdan chiqmaysan. Bilasanmi? Jinoyatchini jinoyatini berkitgan shaxsga ham jazo beriladi. Tushundingmi? Tushundingmi? Bor ishingni qil. Jo'lon aka. Hala bey. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Anu, Aynur qatta. Hozir tushib ketuvdi-ya. Obed qilgan chiqib ketuvdi. Olib kel. O, nimalar qilyapsizlar endi? Podarkalar tarqatyapsizlarmi? Mash sumka Aynurga yoqqan edi-de. Bermoqchiman. Nega, tinchlikmi? Tinchlik. Nech pul deb so'rang. Nech pul turadi? 4000. Tormin? Voy. Akem atelib Dubai'dan. Tormin diysen mi? Bu pulga hozir maşine beri atı koçede. Dubai'dan hiç dırdır hangi yemap geliyordu. Ranam da oylap karası te maşine beri atsan de Aynurge. Bopta. Hayla şöyle. Berib qo'yasiz kesa. Prosta siz tushmaysiz-da. Mammo yo, shuni topshiramiz qo'liga. Qarin tushkisi ham kelmayapti, men sog'inadi-da bu. Ha bo'pti. Bo'ldi. Bunga bar bir yig'isig'i qilganimga foydasi yo'q. Xullas, berib qo'yasiz. Berib qo'ying. Xotiroma, berib qo'yaman. Bo'pti. Mammo yo'q. Oling, men bilan ketamiz. Menga qarang. Bittasini menga bering. Siz sumka taqasizmi? Yo'q, qizimga sovg'a qilaman. Qizingizga sal qimmatli qilmaydimi? Baribir tarqatib yuborasiz-ku. Bitta ko'ring-chi. Oy! Gucci. Mayli. Oling. Rahmat. Aniq bering. Tag'in sotib olaman. Bunisini bitta ko'ring-chi. Bunisi o'zimga qolursa, xo'p. Akam bilmasdan berkitib qo'ying. Bo'pti, yaxshi ishlang. Boshqa xizmat yo'qmi menga? Yo'q. Xo'p. Mustafa, qo'lingni ber. Qal. Yur. Voy. Yer. Vay. Opa, siz aylanib yuravering. Men Mustafa bilan o'tirib turaman. Yo, nimaga sen Mustafa bilan o'tirar ekansan? Mustafani bolalar o'yingohiga kirgizib yuboramiz. Sen men bilan birga aylanasan, xo'pmi? O'h, zo'r-ku. Siz bilanmi? Ha, nima qildi? Ketdik. Mustafani faqat oldin kirgizib yuboraylik. Yur. Yura qol Mustafa. Zor joy lekin, ha? Birinchi marta kelishimiz aytdim. Ha. Ha. Mustafa, xayr. Xayr, assalom. Yaxshi o'ynagin. Ehtiyot bo'l. Hey, yur ketdik. Ha? Ketdik. Voy. Ketyapman. Shu yerdami deng? Menga qara, sen nimaga meni tashlab chiqib ketding?
Voy yig'layapsanmi? Rano, endi sen bilan gaplashmayman. Nima qildim men senga? Kecha seni deb bugun hamma sumkalarimda ayrildim. Nima? Nega meni deb ayrilasan? Men nima qildim senga? O, qaysi jinni kechki payt soat 2 da telefonini ko'taradi, a? Uxlayotgan odam qanday qilib telefonni ko'taradi? Nechta rasm chizding desa 4 tamish. Ahmoq. Men bu yerda akamni avrab, aldab o'tirgandim. O'zing-ku jinni, nega aytib qo'ymading? Menda mayib. Yo, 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 yo. Yana kechasi ko'chaga chiqdingmi? Voy. Senga nima qaqa chiqishim bilan? Kechasi 2 da. Uxlab yotgan odamni telefon olishiga nima bor? Men qayerdan bilay? Nima farqi bor? Bor. Nima qilding? Sumkalaringni sotib yubordingmi? Sotib yubormadim. Tarqatdim. Yo'q. Kul, kul, kul. Sotib yuborganimda senga Malibu berardi o'shani puliga. Yo'q. Nechtasini tarqatding? Hammasini. 16 ta sumkani tarqatib chiqqanman bugun. Mingdan hisoblasak 20 ming bo'ladi. 10 tasi 20 ming, 6 tasi 27 ming. Mali bo'yimi puli, Rano! Rano! O'qrayman. Xullas. Aldash kerak emas edi. Ha? Yigitim bilan ko'rishib kelyapman. Mamnaqa-mamnaqa deb et berishim kerakmidi? Baribir bilib qoladilar akam, bilasan-u, ulardan nimanidir bekitib bo'ladimi? To'g'ri kelib qolganimni qara. Sen ham telefoningni ko'tarishingga balo bo'ldi. SMS yozib qo'yish kerak edi, ogohlantirib qo'yish kerak edi. Turardingda keyin SMS'imga. Sen faqat Aliya keyin telefoniga turasan. Ajab bo'pti. He bo'pti, yur. Nima qilamiz, kasalxonaga boramizmi? Dadam rosa xafa bo'layotgandirlar. Kasalxonaga ham bormadik. Yur, borib kelamiz hozir. Bo'pti. Yur, borsak borib kelamiz. Sal sumkalarimni esimdan chiqararmidim? Borib berganlaringni hammasidan sekin borib hazillashuvdik deb qaytarib olaylik, keyin sotib yuboramiz. Kanka men sotib yuborsinlar borib. Hammadan so'rab chiqala nima deyapsan? Qo'yur, 2-3 kundan keyin o'zlariga kesinlar. O'zingni ozgina mazam qochdi, boshim og'riyapti, dilim og'ridi degandek qilib tutasan, yangi sumka beranlar. Yana boshqatdan kolleksiyani yig'asan. To'g'ri, baribir eski edi. To'g'ri. Agarchi eski narsalaringni kimgadir sovg'a qilsang, Xudo senga undan ham zo'rini beradi, ko'p qilib beradi. Biriktalarini tutmagandim-da hali. Shunisi alam qilyapti. Ha bo'pti, yur dadamni ko'rib kelaylik. Xafa bo'lib qolmasinlar yana, yur. Esingdan chiqar, sumkalaring uchib ketdi. Sumkam yo'ku. Bo'ldi endi, yur aqo, aza tutma. Yur. Sumkalarim. Munis. Ho, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men singlim bilan kelgandim. Shu prichoska, makiyaj qilmoqchi edik. Xo'p, xo'p, faqat klientim bordi. Telefon qilib kelmabsiz-da? Voy, aytib qo'yish esimdan chiqib qolibdi, Munis. Qanchalarda bo'shaysiz? Shu bir soatlarda kelavering.
Unda biz magazinni aylanib turamiz. Bir soatlarda kelamiz, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Xo'p, mayli, rahmat. Charchamang, yaxshi ishlang. Yur, bir soatlarda qaytib kelamiz. Yeganmisan bunaqadan? Menmi? Yo'q. Senga yoqdimi? Uyalmasdan. Juda yoqdi. Rahmat. Yoqimli ishtaha. Ha, yoqdimi? Qalay? Zo'r ekan-a. Bunaqasini yemaganmiding? Yemaganman. Ol, yoqimli ishtaha, zaytun. Rahmat. Bugun hali qiladigan ishimiz juda ham ko'p. Qorning to'ydirib ol. Keyin hali ko'p joylarni aylanamiz. Bo'ptimi? Ha. Juda ham tez yiyapsan-ku. Yoqdimi? Hmm, yoqdi, juda ham. Zo'r ekan. Zo'r. Xursandman. Shirin ekan. Hmm. Kiye zaytun? Ol, talla. Yoqdi mı? Vay. Bunu hidlab kor. Vay. Zor ikan. Mana bunu çi? Qani? Mana. Ha, şirin ekan. Hey. Chiroyli ekan. Qara, bu senga juda ham yarashadi. Yoqdimi? Ha. Oq rang yoqadi menga o'zi. Bularni kiyib ko'rasan, xo'p? Mana ushlab tur. Voy, rostdan. Xo'sh, buni ol. Xo'p. Buni ham olasan, kiyib ko'rasan. Bunisini ham. Hammasini kiyib ko'rasan. Ketdik. Shu yerdami? Ay, opa. Keling, mana bu yerga ham kiraylik. Ha, bo'pti-ki. Vay. Nimalari bor ekan? Qara-chi. Opa, rahmat, shuncha kiyim olib berdingiz. Mayli, buyursin. Yig'lab qolmadimmi? Shamol keldingmi? Ha. Bu ham menga o'xshab Janzeni yaxshi ko'rar ekan. O'tiribdi shunga o'nib. O'rganib qolgandir sizga ham. Ha, ancha o'rganib qopti. Ko'ryapsanmi? Ha, ha. Mana, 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 mana. Mana. Dadang yaxshi ekanlarmi? Ha, yaxshi ekanlar. Dorilarni tashab chiqdim. Ha, ha, voy, voy, voy. Doktorga olib boramizmi? Olib boramiz. Keyin do'konga ham borib kelishimiz kerak. Nega? Men senga bitta-ikkita kiyim olib bermasam, ertaga dadam chiqadilar. Kelin deb tanishtiraman. Ho, ho, ho. Keling. Shu ishni qo'ya qolaylik. Qo'ya qolaylik, yani nimasi? Vijdonim juda qiynalyapti. Endi ota-onangizni aldamay qo'ya qoling, meni ketqizib yubora qoling, Jasur aka. Oxirigacha chida ber, endi boshladik-ku. Ha, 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 ha. Obbo, ma ko'tar. Xotinim endi o'rgin. Qanaq qilib, kim bu o'zi? O'sha qutulmoqchi bo'lgan qizim shu. Alo. O'yna berdi, bitta qizim. Ha? Eshitaman. Assalomu alaykum. Bilasanmi? Va alaykum assalom. Jasur akani mumkinmi? Jasur akani nima qilasiz? Kim bu o'zi so'rayotgan? Siz kimsiz o'zingiz? Menmi? Men xotiniman. Yo'q. Ha. Qattan xotini paydo bo'lib qoldi. Hoy, menman o'sha xotini. O'sha Jasur akanga yetib qo'ygin. Homilador qilib tashab ketdi, erkakmas ekan. Ha, menga qara iflos. Nimalarga tuhmat qilyapsan, bilib bilmasdan gapirib. Nimaga meni erimga osilyapsan sen? O, qattasan? Chakaylaringni yorib yuboraman. Ha, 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 ha.
Men bittalab yuraman sochingni, keyin tomosha qilib o'tirasa. Tushundingmi? Voha qo'rqib ketdim. Ana Janze. Mahallangga borib sharmandayini chiqaraman. Ko'ramiz. Meni bolaman bor. Men nima qilib bo'laym bo'lsa? Birovni oilasiga, eriga osilishi men senga ko'rsatib qo'yaman. Umuman bu telefonga qaytib qilmagin. Xola, yana nima qilaman? Mana. Qo'y, lekin shu senmi, Shamol? Nega? Sen urushni ham bilasanmi? Ha endi. Ma, bolayni olib ketdik. Qiyna vordim yana. Ye. Assalom. Hey, do'stim, Shuhratjon, Zokirjon. Sog'liklaring yaxshimi? Siz yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingmi? Masalaring yaxshimi? Nima qilarding o'g'ri bo'lib bu yerga? O'g'risi bormi do'stim? Seni ko'rgani keldim. Aytuvdim-ku, kelmay qo'ya qoq. Yo'q, kelmasam bo'lmasdi. O'zim chiqqanda bir o'tirardik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'misiz? Yaxshi keldim. Bo'yig'i chekim, shogirdmi? Meni o'g'lim. Yo'q. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Alloh shifo bersin. Vardi o'zing bo'pti-yu. Ha, shunaqa. Rahmat. Yaxshi. Qani o'tiringlar. Sog'liklaring qalay? Ancha yaxshiman. Ha, yaxshi, yaxshi. Rahmat. Yaxshi. Ha, chiqay deb qoldingmi? Ha, 2-3 kunda chiqib ketamiz, xudo xolasa. Zokirjon, ovora bo'psan-da, nima qilarding kelib? Hech ham ovorasi yo'q. Kelmasam ham uyat bo'lardi de. Seni ko'ray deb keldim, do'stim. Qizimni ishga joylab qo'yding. Qizim juda xursand. Juda ham xursand. 4 ta joyda ishladi. Birortasi yoqmadi unga. Seni kompaniyang yoqdi qoldi. Yaxshi de. Men xursand. Xullas qizim xursand. Men ham xursandman. Ishlayversan. Men tezroq chiqib yetdan. Keyin bir o'tirib maslahatlashamiz. Bemalol. Nima ish bo'lsa mayli. Qizim ham kelish kerak edi. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum dadajon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum sadaqa yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Va alaykum assalom qizim. Tuzg'umisan? Va alaykum assalom dada. Yaxshi keldingmi? Mana kichkina qizim. Qizing bu? Ha. Ye. Eng kichkinasi. Buni qaragin. Uzatmadingmi hali? Yo'q, hali uzatmadim. Endi xudo xolasa. Bilasanmi? Men ham o'g'limni uylantirishim kerak. Opasi borligi uchun yo'lni to'sib turibdi-da. Balkim qarshi quda bo'larmiz. Yaxshi. Xudo xolasa. Meni qizimni sen kelin qilasan. Seni qizingni men kelin qilaman. Qizga qisalishar ekanmiz. Ha, mayli. Men bu yerdan chiqay. Albatta, bir bafurja gaplashamiz. Ha, albatta. Mayli, bolalaring kelibdi. Ular bilan birga bo'lgan. Vaqtingni olmay. Menga ruxsat bo'lmasam. Yana bo'lmasa telefonlashamiz. Xo'p. Chiqqaningdan keyin albatta telefon qilgan, do'stim. Rahmat kelganingiz uchun. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat, xayr bo'lsin. Yaxshi kunda ko'rishguncha. Rahmat o'g'lim. Mayli. Omon bo'linglar. Xo'p, xo'p, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Yaxshi yetvoringlar. Yaxshi yetvoringlar. Dada. Ha. Nima kim so'rasa beraverasizmi? Nima deganing bu? Bu o'zi kimligini bilasam? Menga farqi yo'q, dada. Men qara. Sen hali ham mana bu bola bilan gaplashyapsanmi? Yo'q. Yo'q deb aldamagin meni. Men hamma narsani bilaman. Qayerda qanaqa yurganingni bilaman. Ha? Yo, dada, ko'rishmaganimgancha bo'ldi. Va'da berdim-ku, dada. Bu yaxshi yigitga o'xshayapti menimcha. Dada, kerak emas. Hali yoshman. Kimga bersiz rozi bo'laman deb kim aytdi? Faqat bu bolaga emas, dada. Basharasini qarang. Nima qildi basharasiga?
Mayli, yur. Palataga yuraylik, o'sha yerda gaplashamiz. Mayli, yuring dada, ketdik. Men sizni sog'inganman. Alo. Shamol. Ho, amma, assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, dadang yaxshimi-la? Ha, ha, yaxshilar. Xabar oldingmi? Hozir kirib ko'rib chiqdim dadamni. Amma bitta joyda edim. Ha. Kechqurun borganimda dadam bilan gaplashtirib qo'ysam bo'ladimi sizni? Voy, yaxshi bo'lardi. Oldilarga borganda telefon qilib olaman. Xo'p, kutaman, xo'p. Xo'p, amma. Mayli. Yaxshi o'tiring. Sen ham. Voy, bu buncha qimmat ekan, olmayman. Ha, oldingmi? Oldim. Yaxshimi? Yoqdimi o'zingga? Yoqdi, rahmat. Yaxshi, olgan bo'lsang unda ketdik. Keyin yana kelarmiz. Ketdik. Munis, biz keldik. Ha, keling. Qaysi biringlarni birinchi? Birinchi sinimga qila qoling. Sinim o'tiradi. Bera qol. Qanday o'tir? Ke, kurtkani yech. Hop. Nima qilamiz bu qizni? Bu qizni butunlay o'zgartirishimiz kerak. Shapkani yechamiz. O'. Sochingizni bo'yaganmisiz qachondir? Yo'q. Birinchi marta ekandi. Ha. Unda o'zgartiramiz asalim. Sochingizni bo'yaymiz, kesamiz. Tayyormisiz? Boshladikmi? Ha. Sakrama. Sekinroq. Yiqilib tushasan. O'tir, o'tir asalim. Aka keldingizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsizmi? Assalom. Yaxshi. Kim bu? Tanimadingizmi? O'zimizni Zaytun-ku. Ali aka, Barnopamni qarang, menga kiyimlar olib berdilar. Nima qilib buni bejab qo'yding? Qarang, qanaqa chiroyli bo'lib ketgan. Buni salonga olib bordim, sochlarini kestirdik. Nimaga buni kim bilan maslahat qilding? Voy, aka, shuni ham maslahat qilamanmi? Ha, bu bola-ku hali. Voy, aka, qiziqsiz, bolaligi qoptimi? Qarang, kap-katta qiz bo'lib qolgan-u. Ertaga ertalab yuzingni yuvib, kelgin, tushundingmi, o'zligingga qaytgin. Umuman yarashmayapti. Xo'p, bo'ladi, aka. Yoshligimizda anu, kichkina qizlarni bo'yantirib, ashula ettirishardi-yu, xuddi o'shuna qilaga o'xshab qopsan. Voy, hind qizlariga o'xshab qolgan. Qarang, chiroyliligini. Hind qizlariga? Hmm? Umuman. Sirkdan qochganlarga o'xshab qopti. Yig'ishtirlar ini. Soat necha bo'ldi? Soat 10 yarim bo'ldi. Nima qilib o'tiribdi bu yerda? Zafarni kutib o'tirgandik. Bolnitsaga ketgandi. Shunga hozircha shu yerda bolaga qarab turibdi. Nima taksi chaqirsa bo'lmaydimi? Xayolimga kelmabdi-da. Xayolingga kelmabdimi? Taksi chaqir, uyda kasal dodasi bor. Dodang bor-ku uyda, sen nima qilib o'tiribsan? Anaqa, Ali aka, Zafar aka bilan ketaman-ku. Taksida ketasan, bor narsani yig'ishtirganda davay uyga ket. Xo'p, bo'ladi. Bola qop ketdi. Aka, mayli chiqur, o'zim qarayman. Voy, xudoyim. Aka, qorningiz ochmi? Ovqat tayyorlaymi? Yo'q, yo'q, rahmat. Ey, bu yoqqa. Ko'rishmaysanmi? Salom qani? Assalom.
Tog'asini joni qani? Mana. Baqirib. Mana. Tog'asini joni qani? Mana. Op qo'y. Mua. Bu yoqda. Mua. Bu yoqda ham. Bu uyda ikkita sog' bor. Biri sen, biri men. Qolgan hamma kasal. Ey, bolaga qara. Ke o'zimga. Ketdi o'g'lim. Yura qol. Opa. Keling, sizga yangiligim bor. Qanaqa yangilik? Keling, bu yoqqa aytaman. Sizga sovchi chiqibdi. Qanaqa sovchi? O'tiring, aytib beraman. Bugun Ali akamni dadasi bilan ko'rishdik. Voy, rostdanmi? Ularni ketib olgan singlisi bor ekan. O'shani menga dadam olib beraman deyaptilar. Qaysi singlisi? Singlilari ko'p-ku. Xullas, ismini eslolmayman, takoyi bor ekan. Alikiga? Qarshida bo'lar ekanmiz. Zo'r bo'pti-ku. Qachon gaplashdilar? Bugun ko'rgani bordik. Kasalxonada yotgan ekanlar. Bir ikki kunda chiqaman. Bemalol bafurcha gaplashamiz. Shu menimcha to'y qilamiz u. Keyin hal qilamiz deyishdi. Zo'r bo'pti. İyi, yana bitta yengilik. Yana mı? Men aytganimni dadamga aytmang faqat. Dadam sizga surpriz qilmoqchilar. Qanaqa surpriz? Ali akani Turkiyadagi uylari bormi? Ha. Shu ushani bittasini sotib yotgan ekan. Dadam sizni nomingizga olib beribdi-lar. Turkiyadanmi? Zo'r bo'pti-ku. Voy, shuncha yangilik. To'xa. Bilasizmi, men faqat kayfiyatingizga o'tiraman. Bitta opamsiz. Menga qara. O'zingni kayfiyating namja? Yo'q, menda yaxshi. Yana chekib oldingmi? Nima chekaman? Voy, tavba qildim, astag'firlo. Men tashaganman. Prosta shamolladim shekilli. Shunga bo'lsa kerak. G'alati ko'rmayman? G'alati ko'rmasan. Voy, zo'r bo'pti. Opa. Keyin dadamdan 1.5 ming olib bering. Men so'rasam bermaydilar. Nega? Nima qilasan? Unga yana dori porla olmaysanmi? Yo'q, ey. Hali ana qiz bilan ko'rishadigan bo'lsam, endi normallik kiyinish kerak. Azgina rasxodli joy bor. Kiyimlarim ham o'zi chirib ketdi. Voy. Oldin ko'rish. Dadam bilan 1-2 kunda boramiz o'zi. O'shaning uchun o'zingiz bu yog'ini amallaysiz-a, sizga ishonaman. Bo'pti. Ertaga olib beraman. Rahmat. Dadam qanilar? Kirib ketdilar xotinchalari bilan. Uj uxlab bo'lgandirlar. Ha, bo'pti. Ertalab gaplashamiz. Zo'r bo'lardi. Yaxshi dam ol. Yaxshi dam oling. Sen ham. Xo'p. Assalomu alaykum, aka. Telefon. Ha, hozir. Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshimisan? Tuzumisiz? O'zing qalaysan? Rahmat, yaxshi. Ay, assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Telefoningni qo'y. Telefonim yo'q. Ha? Ertalabdan turib olding, kecha ichuvmiding? Tashayapman, aka. Oilaviy hayotga sekin ko'nikyapman. Nima deb aytding, nima gap ekan ishxonada? G'alatiroqmi, xodimlar? Ajoyib-a, bir-biridan. Nimaga? Anavi ishchingiz, Shavzod bor-u? Sal tentiroqmi? U. Dadammi? Og'aynisini o'g'li.
arxitekturada o'qiganman dedi. Chizmalarini ko'rsang, yosh bola chizgan deb o'ylaysan. Shunga senga shopir qilmoqchiman o'shani. O'g'ling qani? Uxlayapti aka. Bilasiz, u soat 10 gacha uxlaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kina, yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, o'zingizcha. Rahmat. Shamol, bolang yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Telefoningni qo'y ayoqqa. Mana. Rahmat, kenay. Qara. Rano xon choy. Choy. Rahmat. Men sizni arazlaganman. Voy, aka, yuzingizni pomada qilib qo'yman. Artib qo'yay. Hayron bo'ldim. Kim ekan u qizartirib qo'ygan deb. Aytasan. Nimaga xafasan? Sizni deb sumkalarimda ayrildim, aka jonim. Bilasanmi, berganga xudo beradi. To'kilganlarni unni to'ladi. O'zing aytdorsan. Bilasmi aka, ulan sotsam bitta jentra berardi. O'z jentrang yotibdi chang bosib, uni ham sotib tarqatib yubor. Hecham, haydovman. Assalomu alaykum. Xayrli tong. Telefoningni qo'y. Qayerga qo'yaman? O, antga. Xo'p, nima? Yangi zakonmi aka? Yangi. Qonun qoida. Yo'q. Bu nonushtamizni chiroyi, oilamizni aqli, kompaniyamizni baronessasi qanilar? Choy, rahmat. Oyim ertalab Turkiyaga uchib ketdi-ku, xabaringiz yo'qmi? Nimaga? Yangi biznes boshladilarmi? Bilmadim. O'zi bilasanmi? Juda ham zo'r bo'lardi. Naski, dasturxonmi? Pastini bilyo. Ayollarning ich kiyimini olib kelib sotadigan bo'lsalar zo'r bo'lardi. Shu kompaniya qutulardi. Ha? Jas, nima deding? Aka. Ha. Zato puli bor. Mayli. U pul. Dadining puli. Akasining puliga mazza qilib yuribdi-da. Onasi. Ol, u bu narsa yegin yoki o'zim yedirib qo'yaymi? Uyalmagin. Hali ham o'rganmading oilamizga. Shu seni uying. Baquvvat-baquvvat yegin. Bolamiz bor. Uning ustiga hali yana bitta o'g'il tug'ib berishing kerak. Ol, ol, ola qol. O'zim yedirib qo'yaymi? Yo'q, rahmat. Ol, mana mamnogin. Mana. Ola qol. Barni ol. Xo'p. Ol. Assalomu alaykum. Ke. Dado. Esidan chiqibdi-yu. Ha, esidan chiqibdi. Keling, taqib qo'yaman. Hozir. Menimcha sig'si kerak. Ana. Ishga ketasizmi? Ha, albatta. Oy, bo'ldi. Qolganini o'zingiz to'g'irlab olasiz. To'g'irlab var. Dadu. Dadu. Gapir. Erkalanmasdan gapir. Pul bering. Pul? Pul. Sen ishga kirsang pul so'ramayman deganding. O'sha xonani oyligiga
benzinim olamayman o. Onun üstüge hali bir oğlu bir miydi? Bankta işlegeninde yakşı oğlu olardın. Bu miydi? Men işe kırgenim ki siz xursan bo'ling. Anu xotin chizi asabi ketayman. Urushmayman. Sizni ham asabingizni buzmaydi. Bera qoling. Qancha? 1.5. Nima qilasan shuncha pulni? Voy dada. Salon. Endi massaj, shaping. Mayda-chuyda rasxodlarim bor-da. Xotinchi so'rasa, endi men berasiz-ku? Nimaga deb ham so'ramaysiz? Boshlama. Men senga yetuvdim. Xo'p. Gapirmadim. Keyin deyman. Kechi qaynatani yoniga bordim. Bir kunda kasalxonadan chiqarkan. Keyin to'yni hal qilamiz. Qizi bor ekan. Kichkinasi. Shuni Tohirga so'radim. Yaxshi qizmi? G'alatiroq. Lekin sizni Tohirizga bo'ladi. Yaş kız gibi olsaydı. Kulüp durarken. Şuhrat'ta ailesi yaşı aile. Şuhrat'ta bilmadım o, lakin aleykem zorla. Mayla. Sen bakli bu, sen bu. Dede. Eğer to'yi tezlatamiz desa, tezlashtirib oling, xo'p. Joyingga tegdimi? Ne unaqa deysiz? Endi sizlarning joyingizga tegdim deyman. Ana kenayim, men ketsam mazza qilib yashaydilar-da. Siz ham asabingiz buzilmas edi. Bor, boshim ortma, choyini ich. Pul berasmi? Seyfdan olaqa, faqat 1.5 mingdan ko'p bo'lmagan. Ha. Ho, yaxshimisizlar? Keling, aka, o'tiring. Yo, rahmat. Barno. Bolaga o'yinchoq yo'q ekan. Yur magazinga borib kelamiz. O'yinchoq olib kelamiz. Xo'p, aka. Aka, undan ko'ra bizni bugun to'q qilib chiqing. To'g'ri pishirib qo'yibdimi? Nima qildi? Bir kun dam oling, bizni qorga aylantirib keling, borib. Men ham boray. Men umuman to'qni ko'rmaganman. Sen to'qqa chiqmaganmisan? Faqat hayvonot bog'iga borganman. Yo'q. Tog'ni faqat televizorda ko'rganman. Bo'lmasa sen uchun ham chiqamiz, xo'p? Men seni kanatgaga olib chiqaman. Hoy, rahmat. Dadamni ko'rgani kim boradi? Birinchi dadamni ko'rgani boramiz, keyin tog'ga boramiz. Tushunarli. Shamol, sen tog'ga chiqqanmisan? Etgancha o'zi tog'dan tushgansan, tog'li kelinsan o'zi. Bo'ldi, boramiz. Menga qara, Jasur. Sen ham borsang, tushlar vodiysiga kirib chiqasan. Mayli, aka. Xo'pmi? Endi bitta o'zingmassan. Xotining bor, farzanding bor. Bittada 3 kishi uchun 3 barobar ishlashing kerak. To'g'ri, birinchi dadam ko'rgan boramiz. Aka, men ham qaynatamni ko'rib kelishim kerak. Sizlar kanatkaga borib tursanglar, men qaynatamni ko'rib boraman, birga uchuramiz keyin. Bo'pti. Xotinim ham kanatkada uchib keladi bahonada. Bo'pti, bo'lmasa sen ham chiqqaningdan keyin ko'rishib olamiz yo'lda. Mayli. Xo'p. Mayli, xotin, bolani menga ber. Sen kiyimlaringni almashtir. Kiyimlarim? Qaysi kiyimlarim?
Oy, oy, oy. Meni issiq kiyimlarim yo'q. Kenaya? Yuring, men beraman sizga kiyimlarni. Xo'p, almashtirib olasiz. Yuring. Ha, qizim, qizim meni. Menga qara. Tur, shapkalaringni kiyib ol. Issiqini kiyib olgin, xo'pmi? Xo'p. Yur, toqqa borar ekanmiz. Qara. Qo'limda telefonim yo'q-da, bo'lmasam rasmga olib qo'yardim. Yarashganmi? Lekin bitta narsa tushunmayman-da. Sendagi qop-qora odamdan qanaqa qilib oppo farzand tug'ildi? Aka, Xudoning qudratida bu. Bo'lishi mumkin qora odamdan oq odam tug'ilishi. Aylanib aylanib sizdek oppoq odamdan qora bola ham tug'ilib qolarmidi hali? Bo'lishi mumkin. Yomon ko'rganing yoningga keladi deyshadi-yu. Shunaqa? Mayli, nasib qilganidek. Men seni yomon ko'rmayman, odam bo'lgin deyman deykam. Bo'lib qolarman aka. Bo'lasan. Bo'pti. Mhm. Kurtkam qani meni? Zafar! Labi aka. Mashinani tayinla. Xo'p.